hamma joyda tanishi bor edi. Voqeadan xabar topgan qaynotam o'sha zahotiyoq voqea joyiga yetib keldi. Ayni paytda meni qo'limda shu chaqaloq bor edi. Shoxs esa qizimizning o'lganini ko'rib, o'sha yerda dod solib, sochlarini yulib hushidan ketdi. Buni ko'rib, qaynotam bizning qizimizni singlingizning oldiga qo'yib, qo'limdagi chaqaloq bilan meni va shoxstani olib ketdi. Bizning o'rdimizga u yerda qaynotamning haydovchisi qoldi. U bilan qanday kelishgan, nima degan bilmayman. Lekin sud o'tguncha qaynotam meni uydan tashqariga chiqishimga, aybimni bo'ynimga olishimga qo'ymadi. Gunoh qilganimni bilardim. Vijdonim qiynalayotgandi. Shu sabab uydan qochib chiqib ketishga ko'p urindim, lekin qo'limdan kelmadi. Undan keyin o'sha tushkunlikka tushgan holatimda vijdonimni tinchlantirish uchun o'zimga qandaydir sabab topgandek bo'ldim. Ha, agar men Farangizni o'z qizimdek katta qilsam, qilgan gunohim uchun ular meni kechirishar deb o'zimni ovutdim. Menimcha shoxsda ham xuddi shunday o'ylagan. U o'ziga kelganida otasi uni qo'liga o'sha chaqaloqni shu seni qizing deb tutqazdi. Shoxsda avvalgi ko'nmadi. Qizimni topib berasizlar deb xudoning zorini qildi. Lekin otasidan qattiq qo'rqqani uchunmi yoki o'sha murg'ak qizaloq unga o'zining qizini eslatgani uchunmi uning yig'isini ko'tarolmay qo'liga oldi. Uni emizar ekan unga qarab o'zi ham ovundi. Vaqt o'tib Farangiz haqiqiy qizimizdek bo'lib qoldi. Mana yurtimizga ham qaytdik Zilolaxon. Mashinaga boraman. Bo'lamaylar. Ha, oyi. Yo'lda toliqib qolmadinglarmi, ishqilib? Yo'q, bo'lam. Nega toliqamiz? Jahongirjon, bilaman. Meni kechirishingiz uchun noloyiq insonman. Jahongirjon, sizdan iltimos qilaman. Farangizni onasidan ayirmang. U buni ko'tara olmaydi. Iltimos qilaman, ukam. Xo'p desangiz, men korxonadagi ulushimni sizni nomingizga o'tkazib beraman. Nima desangiz, hammasini qilishga tayyorman. Faqat Farangizni bizdan ayirmasangiz bo'ldi. U endi bizning o'z qizimiz. Bizdan uni ayirmang, iltimos. Menga sizni ulushingiz ham,
boshqa narsangiz ham kerak emas. Singlim bilan kuyovim o'lganiga 13 yil bo'lyapti. Kechirim so'rashingiz kerak bo'lsa, bu Munisa bilan Husniya qizlarimizdan kechirim so'rashingiz kerak. Opa singilni shuncha yil bir-biriga begona qildingiz. Shu sababdan Husniyani sizlarnikida qolish qolmasligini shu ikki qizga qo'yib beraylik. Endi gap katta bo'lishdi. O'zlari bir qarorga kelishsin. To'g'ri. To'g'ri aytyapsiz. Men Munisadan ham, Farangizdan ham kechirim so'rayman. Faqat menga ozgina muhlat bering. Hozir uyim sal notinch. Fotiha buzilganini eshitib, Humoyin mendan arazlagan. Farangiz ham, onasi ham men bilan gaplashmayapti. Shunga ozgina vaqt bersangiz, agar iloji bo'lsa, Munisaga ham hozir aytmay tursangiz, keyinroq o'zim batafsil tushuntirib beraman. Sizni tushundim. Mayli. Lekin buni ko'pga cho'zmang. Hayot g'animat. Xo'p. Jahongirjon. Haddim bo'lmasa ham bir iltimosim bor. Xo'sh. Surbetlikka yo'ymang-ku. Lekin farzandlarimizning fotihasi u ish bo'lmaydi. Men xato qilgan ekanman. Munisani o'g'lingizda umuman ko'ngli yo'q ekan. Jiyanimni ko'ngliga qarshi majburlay olmayman. Oye, siz mashinaga o'tiravering. Xo'p, bo'ladi. Zilolani eskort qilib o'tkazasiz. Qani, ke. Sekinroq, bolam. Ehtiyot bo'l. Yo'q, yopmayman. Rahmat. Arzimaydi. Xo'sh. Mana qo'shma korxonamizning birinchi mahsulotlarini ishlab chiqara boshlaganimizga ham 6 oy bo'pti. Mana shu 6 oy ichida 3 nafar yosh, kuch g'ayratga to'lgan, yangicha fikrlaydigan yigitlarimiz va qizimiz rahbarlik qilishdi. Uchovining ham qilgan ishlarini
va mana shu qisqa muddat ichida qanday yutuqlarga erishganliklarini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik va guvohi bo'ldik, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin bilasiz, ikki bizni holatda esa uch qo'chqorni kallasi bir qozonda qaynamaydi degan maqol bor. Shunday. Shunga amal qilgan holda ochiq ovoz berish yo'li bilan korxona rahbarini tayinlasak. Nima deysiz, Jahongirjon? Qarshi emasmisiz? Yo'q, qarshi emasman. Yasemin xonim, sizchi qarshi emasmisiz? Xayr, tamoman katılıyorum. Juda yaxshi. Unda birinchi nomzodni ovozga qo'yaman. Sherzodjon, men hali nomzodning kimligini aytganim yo'q. Yo'q. Meni iltimosim bor edi. Xo'sh, eshitamiz. Nomzodlar safidan meni olib tashlashinglarni so'ramoqchi edim. Olib tashlaylik. Nima uchun? To'g'risi, men bu yerda ko'p qolmayman. Menga chet eldagi katta korporatsiyadan taklif bo'lyapti. Men bu taklifni qabul qilmoqchiman. Shuning uchun sizlardan uzr so'ramoqchi edim. Ming bor uzr. Qaroring qat'iymi? Ha. Biroq ogohlantirib qo'ymabsan-da. Shunaqa bo'lib qoldi. Ha. Mayli. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Unda bizda ikkita nomzod qoladi. O'p, marhamat. Yunusov Shohruh Kamolovich bo'lsin deganlar qo'l ko'tarsin. Demak, Shohruh Kamolovichga 3 ta ovoz. Endi turkiyalik hamkorimiz Yasemin Kazimbey qizi bo'lsin deganlar qo'l ko'tarsin. Uch bo'ldimi? To'g'risi bunaqa bo'lishini sira kutmagandim. Xo'p. Sherzodjon, labbay. Siz nomzodlikdan chiqqaningiz uchun ovoz berish huquqiga egasiz. Lekin nega ovoz bermadingiz? Men ketayotganim uchun. Ketasanmi, ketmaysanmi, endi farqi yo'q. Bularning ikkisi bilan ham asosan sen ishlading. Ikkalasini ham qanday ishlashini o'rganding. Korxonani kimga ishonib topshirishimiz mumkinligini endi sen ovozing hal qiladi. Men Shohruhga ovoz beraman. Demak, ovoz qabul qilindi. Yasemin xonim,
Mana ko'rdingiz, hammasi halol bo'ldi. Siz qarshi emasmisiz? Tamam. Qabul ediyorum. Juda yaxshi. Shohruh Kamolovich. Labay. Sizni lavozimingizga qayta tiklaymiz. Bizning ishonchimizni oqlaysiz degan umiddamiz. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. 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 Mayli dostum. Ha? Menga kim kerak? Yana ish qidirganimi? Xada. O'sha Salim do'sting bergan pulga qancha yashaymiz? Baribir ish topish kerak-ku, to'g'rimi? To'g'rilikka to'g'ri-yu. Bitta savol bersam maylimi? Mayli, gapir. Ertalabdan kechgacha ish qidiryapman deb mashinani olib chiqib ketyapsan. Xo'sh. Kechgacha ketib o'zi nima ish qidiryapsan? Nima ish deysanmi? Ha? Qayishdi. Yuribman. Sen bilan menga baribir rahbarlikni berishmaydi-ku, to'g'rimi? O'shanga yuribman. U yerda, bu yerda. Yoki shu eski Matizni minnat qilyapsanmi, Rasul? Nimalar deyapsan? Gap bor. Minnatga bo'linmanmi? Endi aytmoqchimanki, shu eski Matizda ham ozmi ko'pmi pul topsa bo'ladi. Ha. Bitta ish topdim. Ish topdim degan qanaqa ish? Qurilishda. Tekinga ovqat berar ekan. Puli ham yomon emas. Ishlaysanmi? Qurilishda degan. Ha. Yo'q. Qurilish menga to'g'ri kelmaydi. Qurilishda ishlaydigan sog'liq qolmagan do'stim, ishonaver. Sen mendan xavotir olma. Men bittasi bilan gaplashdim. Bugun erta o'sha ish o'xshab qolsa, hammasi joyida bo'ladi. Mayli. Amin. Men ketishim kerak, ketdim. Yana gaplashamiz. Mayli, o'zing bilasan. Xo'p. Sherzod, dur. Nedan buni yaptın? Xafa bo'lmang, Yasamin xonim. Bu yer O'zbekiston. Bu yerdagi ishlarni o'zbek eplamasi boshqasi eplolmaydi. Men sizni yoningizda yo'l yo'riq ko'rsatganim uchun bu ishlarni uddaladingiz. Men ketgandan keyin Shohruh yoningizda turib berishiga ishonmayman. Lekin siz uni yonida turib bera olasiz. Men bu ishni biringizni qo'llab, ikkinchingizni sindirish uchun qilmadim. Men bu ishni korxonamizning kelajagi uchun qildim. Tushunyapsizmi? Menga ishoning. Shohruh iqtidorli yigit. U korxonamizni yangi bosqichga olib chiqishiga ishonaman. Sizga esa omad. Sherzod. Bu yaxshiligingni hech qachon unutmayman, jo'ra. Rahmat. Omad.
Bo'p tomon bo'l. Xo'p, diqqat, tayyormiz? Studiya tayyormi? Diqqat. Boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, aziz yurtdoshlar. Music show ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni va men Azamat Oxundiy doimgidek xizmatingizdaman. Ko'rsatuvimizning ashaddiy muxlislari yaxshi bilishadi. Ko'rsatuvimiz orqali yurtimizdagi iqtidorli yoshlarni, xonandalarni, musiqiy guruhlarni, ajoyib ijod namunalarini e'tiboringizga havola etib bormoqdamiz. Bugun ham doimgidek ko'rsatuvimizda ikki guruh ijodkorlari o'zlarini ilk ijod namunalarini sizning e'tiboringizga havola etishadi. Demak, birgalikda qarshi olamiz, qo'shiqlarni eshitamiz. Bek guruhi. Uch ko'tamiz. Aha, yaxshi.
Azlola tayyormisan? Varxoda ketdi. Oyog'im. Oyog'imni sezgandekman. A? Rostanmi? Qo'limdan tuting. Zilola to'xtagin. Senga bir gap aytmoqchiman. Agar o'xshamasa, xafa bo'lmagin, xo'pmi? Ertaga albatta o'xshaydi. Va'da beraman. Qana bo'lmasa, sekin harakat qilib ko'rguncha. Ke. Aha, qani. Mana shunday. Yaxshi. Shunday. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, ishlaymiz. Ha, mahzun tarona, o'ylaymanki, ekran orqali bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarga ham bu qo'shiq manzur bo'ldi. Bek trio edi. Rahmat yigitlar. Sizga ham rahmat. Ijodingizda yuksak marralarga erishing. Sizlardan yangidan yangi taronalarni kutib qolamiz. Rahmat. Va aziz teletomoshabinlar, davom etamiz. Galdagi ijrodan birgalikda bahramand bo'lamiz. Hijron kvarteti, marhamat. Yaxshi do'stlar. Rahmat. Tayyormisan? Gittik. Hop, dikkat. Tayyormisan? Boshladik. Ko'zlarim yumib jamoling ko'rsam men koshki Baxtni soraylar bu ishq mening ko'nglimda Qalbim sadosini eshitsang yuraging koshki Bir nigohing yondiradi yuzimni Oxirimda senga yetkazsa shamollar koshki Davo bo'larmiding balki dardima Qarshimda bo'lsayding sen paydo Ko'zlarim aylardi tomosha To'xtamay yurardi yuragim Vaslinga aylanmagan zor Suratingizni maslaydi ko'zlarim koshki, anorang bermasdi balki mening
bo'lsayding sen paydo. Ko'zlarim aylardi tomosha, to'xtamay yurardi yuragim vaslinga aylanmagan zor. Muncha yoqimli ekan bu bahor, dilimni ishlagan bir savdo. To'xtamay yurardi yuragim men seni ko'rgan on. Qashimda bo'lsayding sen paydo. Ko'zlarim aylardi tomosha, to'xtamay yurardi yuragim vaslinga aylanmagan zor. Rahmat. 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 Ha azizlar, yana ishq, yana muhabbat mavzusi va bu qo'shiqlarimizda o'zgacha yangramoqda. O'ylaymizki, sizga ham manzur bo'ldi. Music show dasturini tomosha qilyapsiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat va kvartet jamoamizga ham tashakkurimizni izhor etamiz. Hijron kvarteti. Va ularning ijodlariga omad tilab qolamiz. Xo'sh, aziz teletomoshabinlar, ikki guruhning ijodlaridan bahramand bo'ldingiz. Qay biri sizga ko'proq yoqdi? Qay birini siz ma'qul ko'ryapsiz? Qay biriga muxlislik qilmoqchisiz? Va bu tanlovingizni bizga yozib yuborishingiz mumkin. Telegram hamda Instagram rasmiy sahifalarimiz sizga xizmat qilmoqda. Va keyingi ko'rsatuvga qadar siz bilan xayrlashamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Omon bo'ling. Xayr, xayr. Olindi. Boshlovchi. Rahmat. Rahmat hammaga. Bo'ldi. Zo'r bo'ldi konsert. Ha, zo'r bo'ldi. Lekin baribir bizni qo'shiq zo'r chiqdi. Bo'lmasam-chi. Menga ularning qo'shig'i ham yoqdi, zo'r aytdi. Xo'p, kim qayoqqa? Biz o'qishga, xarohila. Borgim kelmayapti bugun. Axir orkestr domla soat 6 ga chaqirganlar. Bu xona qilib qo'ya qo, mazasi yo'q ekan-da. Mayli, o'zing bilasan. Yaxshi bor. Yuring, men sizni tashlab qo'yaman. Metroda yetib olaman. Voy, yo'lim-ku, yuring. Bora qol. Mayli. Marhamat. Rahmat. Bo'pti. Xayr. Aylangani boramizmi? Qayerga boramiz? Qayerni xohlasang, o'sha yerga boramiz. Narsalarimiz ko'p-ku, ovqatlanishga bora qolaylik. Mayli, ber bo'lmasa qo'lingga kelaman. Ketdik. Tikuvchi yaxshi ekan-a? Juda ham yaxshi ekan. Sizga ham yoqdimi? Choklari juda ham toza ekan. Juda ham yaxshi tikar ekan. To'g'ri, bir xilda yaxshi tikadi-yu, chokiga e'tibor bermaydi. Voy, sharmanda. Ana ularni qo'l ushlashib yurishini qarang-a. Oyi, shu yerdamidingiz? Nima qildim, oyi? Qo'l ushlashib kim bilan yuruding? Kim edi u? Sizni yomon ko'raman. Yomon ko'rsang juda ham yaxshi. Jahllari chiqqani uchun urgan bo'lsalar kerak. Bo'lmasa shu paytgacha bizga umuman qo'l ko'tarmaganlar-ku. Undan ko'ra urib katta qilganlari yaxshi edi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bu jonim seni ko'rmoqchilar. Shu bir balolarni o'ylab-chi, boshiga balo orttiradi-ya bu. Kim tashqariga? Ay, ikdo. To'g'risini aytsam, bunaqa ahvolda birinchi marta ko'rishim oyimni. Shunarli. Bir og'iz gapim bor, gapirib olay.